Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Jo'ninglar sog'mi, salomatmisizlar? Kayfiyatlaringiz hammalaring yaxshimi? Qadrdonlar, parrandalarimizni mana jo'jalari o'sha o'zimizni boqayotgan Andijon qori. Salomatmisizlar? Mana Xudo xolasa 14-kunda syomka qilgandik. Mana Xudo xolasa 40 kunligi bo'lishdi. Mana jo'jalarimiz holatlari. Pastga oldik mana birodarimizda. Bu birodarimizdagi astrolog Rominskiy degan zot bor. Bilsalaring, o'sha videoni bir chekkasiga nimalarni qo'yib ketaman. Videolari bor edi menda. Ana o'sha zotdan hozir kunda mana o'qiyapmiz. Kelasizmi? Atxot go'shtlar va tuxumlardan mana qilib pishirganmiz. Yelkasini tutib qo'yardik-ku. Pishirib biz beramiz. Shu podvalda o'qiyapmiz. Mana nagravatlar. Hozir kunduz nagravatimiz uchun mana haroratimiz hozir. Eshikni o'chib yopganimizga xonani bir shobadalatganmiz-da. 19 yoki 20 atrofida harorati podvallar. Shunday qilib o'qiyapmiz. Ikkita uchta chekkadagilar o'sha Andijon qora bilan mana Andijon qora kelyapti mana. Ko'rishingiz mumkin. Xo'p, matbuot go'shtlar bilan mana o'qiyapmiz. Mana shu o'sha astrolog Rominskiy degan zotdan tuxumini kelganmiz va mana ochtiryapmiz. Hozir kunda bular ham 10 kunlik atrofda. Mana shu kattalar o'sha Andijon qoraning kichik razmerdagilarni bularga qo'shib yuborganman. Andijon qora bu ham. Mana shu o'sha. Yaqinlashing ko'rsatamiz. Mana shu zot o'sha astrolog deyman. Rominskiy degan zot, mana oyoqlari qop-qora bo'lar ekan. O'zi ham rangi tim qora, ko'rjasi ham. 10 kunlik hozir kunda. 50 ta tuxum qo'ygandik, hozir bir 30 talar atrofida ochib chiqqan. Bitta ikkita biralari bor, o'sha bir 35 talar atrofida ochganda bir 5-4 ta pakara bo'ldi, sababi ular biraga bordi ichida. O'shani hisobiga. Mana Andijon qora va kichikroq razmerdagilar. Mana shu hozir 40 kunda bo'ldi. Mana bunaqa birodar o'sha ovqatlar bilan o'qiyapmiz va o'zimizga o'sha adxot go'shtlarni qilib beryapmiz mana. O'zimizga tovuqlarimiz. Bizi jo'jalar o'sha 100 talar atrofida bu. Katta bo'lib qoldi. Ko'rgan bo'lsani 14 kunligida qo'ygandik. Hozir kunda bu 40 kunlik bo'ldi. Holatlari shunaqa. O'sha bir haftada bir marta video qilamiz dedik, vaqt bo'lmadi, o'shani hisobiga video qila olmadik. Emlashlar qanaqa bo'lyapti deganlar uchun emlash ham bo'lyapti. Biz uy sharoitida boqqanligimiz uchun 100% vaksinasini qilib ulgurmadik. Holat shunaqa. Kapsulaning ichidagi o'sha astrolog Rominskiy. Zotini tuxumga do'xtir zakaz olamiz. 2026-yildan Xudo xolasa ko'paytiramiz o'zimizga boqqani va sotuvga chiqazamiz. Qora oriqqa doğru beryapmiz. Qora oriq doğru. Rasmdan qo'yib ketaman ekranga. Ichi ketmasligi uchun, ichi buzilmasligi uchun. Shunday gaplar, qadrdonlar. Sharoitda rasxodda ko'p bo'ladi, sababi mana bunaqa nagravatli yoqasiz boshqa bo'ladi. Joy qisilib, namlik oshib ketgani hisobiga mana bu joyga oldi, временный bu joy ham. Ikkinchi qavat yasab o'tirmadimda. Shu joyga qo'yib yubora qoldim, panjara qo'ydim. Setka panjara bilan o'qiyapmiz. Suyga o'sha asalli suv qilib beryapmiz. Yomon emas. Hozir haroratimiz nagravatli yoqsa 22 ga aylanadi. Bu xona balandroq o'shani hisobiga. Tevasi issiqroq, pastda o'sha ko'rishinglar mumkin emas o'zi mana relesi. Buni o'yitiga chiqibdi, o'zi eshikni yopdi-da. Shobadalatda bir xonani yangilab turamiz, havosini kunduzlari.
Yana yangiliklar bo'lsa qadrdonlar, ulashib boramiz. 24-noyabr sanasida syomka qilyapmiz. Hammaning ishiga omad, yangilik bo'lsa ulashib boramiz qadrdonlar.